Hurmatli yurtdoshlar, qadrli muslim.uz portali muxlislari, mana bizni oldimizda hozir Egamberdi Karaximov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Bugun Toshkent viloyati Chirchiq shahrida bayramona kayfiyat, odamlarni kayfiyati a'lo darajada. Bunga sabab muhtaram prezidentimiz tomonidan tashabbuslar bilan tashkil etilgan Qur'on musobaqasi. Egamberdi aka, sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan o'tkazilayotgan ushbu Qur'on musobaqasiga munosabatingiz. Bu umuman xalqimizga nima beradi? Yoshlarimizga nima beradi? Ularni ma'naviyati o'sishiga, ma'rifatli bo'lib tarbiyalanishida qanchalik bu musobaqalarni ahamiyati bor deb o'ylaysiz? Avvalo shukrlarga yetkazgan Allohga behadad, behisob shukrlar bo'lsin. Biz ota-bobolarimiz na zamonlar o'tgan ota-bobolarimiz boshlaridan Qur'onni bekitib o'qigan. Xuddi shunday. Bugun Xudoga shukr, baralla o'qiyapmiz. Xalqimiz bugun baralla o'qiyapti, Allohga shukr. Buni yetkazganiga shukr avvalo. Hamda shu yurt boshimizdan Alloh rozi bo'lsin. Shu yurtni boshlab bergan, shuning bosh qosh bo'lib qilinglar. Deb musobaqalashinglar. Musobaqalashinglar. O'tgan allomalarimiz aytib o'tib ketganki, bilimsizlik musibatdir degan. Albatta. Allomalarimiz aytgan bilimsizlik musibatdir degan. O'zimizda yurtimizda yashab o'tgan bir olim allomamiz aytgan ekanlarki, dinni o'rganish farz bo'lganidek, vatanni, millatni, xalqni himoya qilish uchun, shuni rivojlantirish uchun dunyo va ilmni olish ham farz degan ekan. O'z-o'zi bilan aytilganki, Qur'on bu nur deb. Hozir Xudoga shukr, xalqimizni, millatimizni va dinimizni boriga shukr, hozir xalqimizni yuzasida nur yog'ilyapti. Alloh nuri yog'ilyapti, Alloh rahmati yog'ilyapti. Bu albatta ertaga natijasini beradi. Inshaalloh. Natijasini albatta beradi, Xudo xolasa. Buni nihoyatda foydasi katta. Xalqimiz uchun, dinimiz uchun, millatimiz uchun, xalqimiz rivojlanishi uchun, ertasi uchun bizni xalqimizni bir asrdan ziyodroq judayam bir boshdan katta bir musibat o'tgan. Aynan o'sha 1800-yilni boshlaridan boshlab bizni xalqimiz yoppasiga savodsiz bo'lgan. O'sha paytda mana shu xalqimizni tepasida turgan xonlikmi, amirlikmi xalqni ilmi bilan shug'ullanmagan, hattoki o'ylamagan ham ular. Va shuni oqibatida qarang, 3 ta katta xonligi, 2 ta Qo'qon xonligi, Xiva xonligi, 1 ta Buxoro amirligi Rusga boy berganmiz biz. Nimaga? Mana shu ilmsizlik oqibatida. Dinni o'rgangan olimlarimizdan sanoqli bo'lgan o'sha paytda dunyoviy ilmdan umuman yo'q bo'lgan. Chet davlatlar bilan aloqa umuman bo'lmagan. Texnikani o'rganish umuman bo'lmagan. Va shuni evaziga xalqimizning boshiga bir asrdan ziyod musibat tushdi. Ana shu musibatdan qutulish uchun biz xalqimiz bugun ilm olishimiz kerak. Albatta. Ilm olishimiz kerak. Albatta, bu ilm bizni xalqimiz ertaga rivojlanishiga va oyoqqa turishiga, millatimizni oyoqqa turishiga yordam beradigan eng asosiy omil bu bilimdir. Albatta. Bugungi mana shu oyoqda tikka turgan avlod 7 yoshdan 70 yoshgacha halovatdan kechib, ilm olib, ilm olishga targ'ib qilsak, Xudo xolasa, bu xalq azaldan buyuk bo'lgan, Xudo xolasa, undan keyin ham buyuk bo'ladi. Avvalo buyuklik Allohga xos. Alloh bizni xalqimizni har doim aziz qilgan, inshaalloh undan keyin ham aziz bo'ladi bizni xalqimiz. Rahmat, rahmat. Bugun mana biz ko'rdik, o'zingiz bilan birgalikda o'sha yoshgina navirangizni ham olib keldingiz. Nafaqat siz bu yerda, biz ko'plab o'sha otaxonlarni ko'rdik, akalarimizni ko'rdik. O'sha endi unib o'sib kelayotgan yosh bolachalarni olib kelishyapti. Agar ular Allohning kalomini eshitsa, ularning qulog'iga shu Allohning kalomi kirsa, bu ezgulik bo'ladi inshaalloh. Albatta. Bu faqat xayr bo'ladi, bu yaxshilik bo'ladi, shunday emasmi? Albatta. Albatta, undan tashqari hozir mana xotin-qizlarimizga musobaqasi bo'lyapti. Hamma eshitgan bir nima rivoyatda aytaman, bir olim oldiga bir yosh yigit kelib, ustoz, men o'g'illik bo'ldim, o'g'limni qori qilmoqchiman. Nimadan boshlay ilmni deganda ustoz aytgan ekanlarki, onasini qori qilishdan boshlayin degan. Albatta. Bizni o'sha yurtimizni boshiga tushgan musibatlardan bittasi o'sha o'tgan asrda yashab o'tgan olimlarimiz, ziyolilarimiz bir shior bilan chiqqan. Biz ayollarimizni ham o'qitamiz degan shior bilan chiqa boshlagan. Shundan keyin o'sha paytdagi tuzummir tepasida turganlar o'shalarni yo'qotishga tushgan. Agar bular ayollari o'qisa, ayollari ilmli bo'lsa, xalqda hammasi ilmli bo'ladi degani. Bizni boshimizdan, xalqimiz boshidan shunday kunlar o'tdi, yek qiz bilan o'qigan qayerga borar degan narsalarim o'tdi. Noto'g'ri tushunchalar. Noto'g'ri tushunchalarim o'tdi. Vaholanki, bilimni
تمال تاشنه بنم بلمه بر بنات ولاده گم بسیج بن تمال تاشنه قیادیان آنالر بولاده. حضرت علیه نوایت کنه کلر کی استاد اتندن اولو دیگه کلر. بس خالق مسیح بار بار استاد اتندن اتندای اتندای اتاندنش کیم اولو مس الله و رسول فقط. لیکن حضرت نویت کنه کلر که اتندن اولو دیگه کلر و اوزلر بنه تفسیر نم خلی بیگنه کلر که هر کنن آدم نه برنج استازه اونین آنهاش بولاده. البته. چون بس اولا قزلر مس اختری ایاللرمز علم نیخسه بیت خاندانن بیت علم نی ایال چسه اون هم مسأله علم نی بوده دیگه نه خالصه بیت خاندانن بیت علم نی ایال چسه شنو بس تغییر کلش میسکره معنیت معرفت خلق مز بس خالص باته ملت باته ده آیا قطعش میزشون باقیت بولد آیا قطعش میزشون بس برنج نباته علم آرش میسکره 70 یاشتن 70 یاش که علم می چیگر اسیو ویاگه تا خبر که 70 چیگر ازور 70 تا پویدم یا خبر که علم آلستان توخت ملک. رحمت زد. دوستlar، از دوستlar، علم ملک. البته. رحمت. علم سلیم سیبتر. رحمت. حقیقتا هم متفکر بابالارمیز، معرفت پرواز بابالارمیز، اوش پایت جان کیدرو باید کنه که خشم بس هم ایاللارمیز نی معرفت لیکل سگ. اولارگی علم ارگیت سگ. اولارگی باش قتللر نی ارگیت سگ. اولار هم اوش رواج لنجان اروپا مملکتلر ایاللار سینگره. بس هم اوش مملکتلر قطار گشت خود رواج لنجان مزدی کنه کلر. زنی گپلر اینگیز تو ماهیت ده. عین منشو علم آنچه که ترغب با. رحمت سگه. حرمت لی مخلص لر بزنی کوزاتش ده دامه تین. یعنی سلر بلن انشالله که اینگی مسابقه لان که اینگی باش کشده یعنی کورشیم. کورش کنچه خیر. سلامت بودن.